Assalomu alaykum uchastiklar. UzAuto Motor Service Trade In Center'ga marhamat. Mana bu yerda marketdan bor. E+ Trade In programmasi bo'yicha BU mashinalarni tashab, yangi mashinalar olib ketishyapti. Mana Trade In Center'da уже оформлениелар boshlanib ketdi. Odamlar ichkarida yuribdi. Haydalgan mashinalar tashab ketadi. Eng qizig'i shundaki, mana bizani Nexia R3 uchastigimizdan mashinalarni tashab ketishgan ekan. Yangi mashina olib ketishdi. Dealerlar mana turishibdi hozirda. Kimda qanaqa mashina bo'lsa, bemalol kelasizlar, kalkulyatsiyaga tashlab hisob kitob qilib berishadi. Yangi mashinani olib ketasizlar. Yangi mashina mana bu yer tarafda turibdi. Bu yerda bo'ldi. GAI notarius hammasini mashinani o'zida hal qilib berishyapti. Kelasi yana bu mashinaga ham garantiya berishadi bular. Bu yangi mashina. Yangi mashina. Bu yerda bu mashina turibdi. Har xil mashina turibdi. Avtomat qaroqda, mexanika. Men nomer ukasini tiqib qo'yaman. Obязательно telefon qilinglar. Trade'dagi bolalarga sizlarga hisob-kitob ham qilib beradi. Kimga qanaqa qiziqqan savollar bo'lsa, bersalaringiz, har bitta savollaringizga javob berishadi. Оформлениясы hammasi shu yerda bo'libdi. Как mana odamlar ham shu yerda turibdi. Buni ham olib ketishyapti, ham yangi ham olib ketishyapti bo'ldi. Главныйсы ishlar tez bitadi va hamma dokumentatsiya bo'yicha hammasi shu yerda bo'ladi. Bu mashinalarni topshirib, yangi Nexia uchun avtomat qaroqchasi olib ketishdi. Bu mashinani qo'yib ketishadi va hisob-kitob qilishadi. Qanaqa kamchilik urilganmi yo'qmi, texnikki polnosti. Masalan 100 millionli mashina bo'lsa, hisoblaydi, kamchiligi masalan 10 million bo'lsa, -10 million, 90 millionga mashinani tashab ketasizlar va yangisiga davlatni qo'yib ketasizlar.